Yig'laydi, ha, jiniga. Nima qilsa yig'laydi u? Ani siz yo'q, man bilmayman, anavi qiladi. Nima qiladi? Qiz bolani o'shaniki tiqarkan, nimadir qilarkan. Nima qiladigan? Tiqarkan. Qatiga. To'pog'ini tortishib. Ne kulasiz? To'g'ri tushuntirsangchi. To'pog'ini topishiga tiqarkan. Nimasini? To'pog'ini topishiga tiqadi. Shunaqa qilarkanmi? He. Keyin nima bo'larkan? Qiladi. Keyin baqiradi. Jinning yoqimsiz ovozi. Voy, ko'rdingmi sana? Ha. Voy, hozir ko'rmayman, unaqa bunaqa deyapti-ku. Och. Qilib ketdingmi? Xolos. Yo'q, xolasangiz bitta jo'natib qo'ying. Men ochmayman-da o'shani 3 kunlab, 4 kunlab kirmayman. Siz yozasiz-da, nimadir jo'nating. Keyin shundoq kirsam, mani internetim shundoq yaxshi ishlab, shunaqa riski yarim sekundda ochib tashlaydi videolarni. Man pishiruv videolarini yig'yapman-da. Qarab narsa pishiraman. Ochgunicha qiynalib ketaman-da. Voy, yo'q. Ha, keyin bir xil payt shundoq kirsam, ochuv bo'ladi. O'zi shu Bo'l, tushunarli. Tushunmadim. Tushundim, bo'ldi, avtomatik skachat qilar ekan. Yo'q, unaqa skachat qilmaydi. Shu avtomatik ochilib qoladi-da, kallang qurg'ur. Siz yomon ko'rasiz. Ko'raman, bo'ldi, chiqsang. Yomon ko'rasiz. Kimni? Mani. Yomon ko'rsam gaplashamanmi sen bilan? Aldab tashlab ketasiz. Voy, qachon tashlab ketdim seni? Tashlab ketding. Sen shunaqa niyat qilsanmi? Niyat qilmayman. Tashlab ketmay, xo'p. Xo'p. Ketib qolsangiz-chi? Ketib qolmayman. Voy, ko'zim yoshlanib ketdi, ko'zim yoshlab turapti. Nega? Shu mehrin oshib ketatsang. Kulyapsiz. Nimaga kulaman? Seryozni gapiryapman. Voy. Kulyapsiz hozir. Kulyapman. Seryozni gapiryapman. Nega kulyapsan? Siz kulyapsiz-ku. Men kulmayapman-ku. Kuldingiz, ana turibsiz. Xo'p, seniki to'g'ri. Nima? Qizlarning bopishi qanaqa bo'ladi? Aytmading-ku. Bo'ladi-da. Sanikichi? Menga shunaqa oddiy. Qanaqa oddiymi? Oddiy, qanaqa bo'ladi shu oddiy? Kerak, o'tib bo'ladi. Sanikichi? Chiziqli, chiziq bo'ladi. Sandami? Mandami? Mandami? Ha, o'rtasi shunaqa ajrab. Yonichi? Yonini qanaqa qilmaski aytib beraman hozir. Aytib ber. Faqat hop, nimaga o'xshaydi u? Variant qilib ayting. Bittasi qo'l, bittasi lab, jab. Qaysi biri o'xshaydi? Yana-chi? Bo'ldi. Labga ham, qo'lga ham o'xshaydi. Labga ham o'xshaydimi? Qo'lni qanaqa tarafini aytyapsiz bilmadim-u. Men qo'l yo'q, men qo'lni olib tashlaymiz. Xo'p. Labga o'xshaydimi? O'xshab ketadi. Sanikichi, sanikichi. Meniki ham shunaqa. Shunaqami, labga o'xshaganmi? Ha. Qizilmi? Ha. Qizil emas, odam oyog'imni, qo'limni rangi. Qorami, oqmi? Yo'q, Oyog'imni, qo'limni rangi. Ichini ko'rmayman-ku, nima sizga u? Ne, ichi ham bormi uni? Ha, ichida nima bo'ladi uni? Ichiga qachon bilay nima bo'ladi? Qizligi kerak. Nima bo'lsa kerak? Qizligi. Nima u? Bo'ladi. Nimasi? Qiz bolani mana or-nomusi bo'ladi. O'sha yerda turadimi u? Ha. Voy, u qanaqa ekan u or-nomusi? Qizlishani ko'rinishi qanaqa uni? Men ko'rmaganman-ku uni. Ne, yo'qmi senda? Menda bor-ku. Ne ko'raman? Voy, ko'rinmaydimi u? Boshim tepada bo'lsa qayerdan ko'raman? Voy, egilib ko'rmaysanmi? Egilib ko'rsam bo'ynim og'rib qoladi. O'zi shunaqa olib qoldim, bo'yning og'rib qoldimi? Yo'q, men unaqa narsani ko'rishga umuman xohishim yo'q. Unaqa narsani umuman o'ylamayman ham, faqat baxtli bo'lishni o'ylayman. Erimni, erim. Voy, men ham shuni o'ylayman-da. Men ham shuni narsa o'ylayman, sen yomon baxtli bo'lishni. Men gaplashadigan yigitim mana shu yaxshi ko'rgan, yoqtirganim. Qani? Siz olganingizni olib ketishingizni tezroq. Mana faqat meni yaxshi ko'rishni xohlayman. Voy. Oyingizni, akalaringizni, opalar, shu qarindoshlar hammalarini yaxshi ko'ring, o'zini yaxshi ko'ring faqat. Bo'ldi. San nima desang? Jonim. Ha. Ertaga ko'rishamizmi? Yo'q, bugun. Yotibsiz hatto qanaqa? Yotganim yo'q. Hovlidaman. Hovlidaman, hali chiqamiz deding-ku. Bo'lsaydi. Chiqasanmi hali? Hali chiqasanmi? Hali hop, sizga nima? Nima deysan? Telefon qilib aytaman, yo'lga chiqing deyman. Xo'p. Nechida aytasan? Hozir qarang. 5:30 Necha? 3 soatlardan keyin 2,5 soat, 3 soat. Xo'pmi? Voy, 2,5 3 soatdan keyin 7 bo'ladi-yu. 2,5 soatdan keyin 6,5 bo'ladi. Voy, ровно 6:30 aytasan. Men kelgunimcha 7-8 bo'lib ketib qolsa-chi? Nima deysiz? Ровно deb? Men kelgunimcha vaqt o'tib ketadi-yu. Ha. Necha soat vaqt o'tadi, xo'p, shuni ayting-da. Masalan, uncha aytishing uchun 5:30larda aytishing kerak. Keyin kelasiz. Ha? Keyin 1 soatda kelasizmi? 1 soatlik yo'lmi? Soatda kelib qo'ymaysiz. Nima? Yarim soatda kelib qolmaysizmi? Kelib qolsamchi? Yarim soatda keyin endi. Ha, endi bilib bo'lmaydi-yu, Yunusoboddan Chilonzorga borishni. Har xil vaqt ketadi-yu. Raschotini oling. Nima? 45 minut uzog'i yoki 50. 50 minut bo'lsa? Ha? 50 minut bo'lsa? 10, 20, 15 da kam 6larda chiqing. Точно chiqasanmi? Ha. Faqat 3 kiyimda. Xo'p, qayerda yuramiz? Qayerda yuramiz? Mahallamda. Mahallangni ko'rib qoladi-yu, o'payotganimizda. Nima qilayotganimizda? O'payotganimizda. Yo'q. Yashirin joy yo'qmi? O'paman demaysan. Ha? O'paman demay. Nima dey? Eson-omon ko'rishib olaylik. Yo'q, ey. Ha, Xudoni kuni bir kun emas, ertaga hammamiz o'lib ketib qiyomat boshlanmaydi-yu. Xudoy o'zi ertaga o'lib qolmaymiz-ku, ajalimiz yetib. Xuddi o'lib ketayotgandek gapirasiz. Yo'q, endi-da sandan ayrilib qolaman deb qo'rqib ketyapman-da. Men hali beri o'lmayman, xotiramni. Unaqa xursand qilmaganda. Tezroq o'lsam. Ne unaqa xursand qilib yuborasan? Nima deb? Tezroq o'lsam deb. Mayli, tezroq o'lishim xohlayman. To'xtab turing, hozir. Voy, Eshiga qarab oling. Qara bor. Kim? Aka. Eshitilyaptimi? Nima deyotgandim? Общий deyotganding. Eson-omon ko'rishgunga keyin. Voy. Xo'p. Chetroq joy topib turgan. Hozir qidirib turaman o'shani. Ha, shu oynani qarab turib o'ylab turgan, qayerda yursa ekan deb. Shu dom to'q skameykada o'tiramiz deb bo'ldi. Voy, ko'rib qoladi-yu. Mayli, boshqa yo'q. Boshqa tarafga boramizmi? Qaysi tarafga? Men uchganda bormayman boshqa tarafga. Bo'pti, ko'cha kiyimda chiq. Ko'cha kiyimda kiyim kelmayapti. Uy, bo'pti, uy kiyimda chiqqinda. Ha? Hech kim yo'q edi, o'p olaman sizlarni. Xo'p. Likilamay turgan, tushundingmi? Nega? Ha? Nimaga? Voy, ko'rib qoladi boshqalar. Xo'p. Aytganchani ushlab olsamchi, Fatima Zuhra qalpoqchalaringni. Yo'q. Bormi o'zi? Ha. Qani qarang. Qizil. Qizil taqasonmi? Ha. Chiroylimi? O'rtacha. Ha? O'rtacha. O'zingga yoqadimi? Qalpog'immi? Ha. O'zingnikimi? O'zingniki qandoq? Siznikiga qilib. Ha? Siznikiga o'xshagan. Ha, san emchaging chiqmaganmi? Nima? Of. Olding chiqmaganmi deyman? Ha? Ha. Yo'qmi? Chiqqan, voy. Xo'p, necha razmer? 75. Voy, o kampirlarnikimi u? A? Kampirlarning razmerimi u? Yo'q. Piyoladek keladimi yo kosadekmi? Piyola bo'lsa kerak. Uy, do'mboqqinami? A? Do'mboqqinami? Ha, do'mboq. Ha? Ha, do'mboq. Shirinmi? Shirin. Ha? Shirin deysizmi? Shirinmi, duvonmi? Yalab ko'rmaganman. O'pib ko'raymi? Yo'q, Ha. Yo'q, voy, yo'q. Voy. Voy. Yo'q. Voy. Yo'q. Bo'pti, yashirin joyda. Ha? Alo. Voy jinni. Alo. O. Eshitilyapti. Ha, yo'q, eshitilmayapti. Unda qanaqa qilib eshitdingiz? Ya bo'ldi, gapir. Hech kim yo'q joyda o'p olingmi sraz, a? Ha? Ha? Voy voy. Ha, xo'p. Necha bo'ldi? Bo'ling. Endi ovqat yeyman, yeb oling, dam oling. Xo'p. Harorat telefon qilaman. Xo'p. Men kirib olay. Minuting bormi? Nega? Shotingdan ketyaptimi? Shotimdan ketyapti shekilli. Nega? Minut bermaydimi senga? Beradi. Necha minut? Esimda yo'q, lekin yaqin aytdim-da. Qaysi so'roq nomer olib berdi? Kim olib berdi deysizmi? Ha. O'zim olganman. Ne aldayapsan? Aldayotganim yo'q. Aytdi-yu bitta bola, men olib berdim dedi-yu. Men o'zim olganman. Qayerdan olasan? Chilonzorda. Ololmayman, pulim yo'q-ku, deding-ku. Voy, yo'q, o'zim oldim. Voy, yo'q-e. Ha, qishda olganman. Ne uni nomerim yo'q deding menga. Nomerim qachon yo'q dedim? Uzmobile'dan boshqa nomerim yo'q deding-ku. Uzmobile'dan boshqa? Boshqa nomer olib bering deding-ku. Ha, sizga aytdim, bu uyda turardi, olib oldim. Voy. Bunga Uzmobile'ga shotimga tashlamayapman, chunki o'zi tarqalib bo'ldi, bekorganda ishlatmayman. Tashlayman. Bo'pti, olib chiqqan Uzmobile'ingni. Nega? Shunga? Hali olib chiqaman, telefonning ichida bo'ladi. Olib qo'yaymi? Haliroq olasiz. Men tutaman lekin. Keyingi ko'rishganimizda. Nega? Ungacha nima qilmoqchisan? Ungacha o'qishimda telefon qilardi. Ha. Mana shu nomerni berib yuborganman. Voy, kallangga san. Beraymi yoki? Ber. Ko'ramiz, oldin keling. Voy voy. Xo'pmi? Voy. Xo'pmi? Xo'p. Voy, bugun birmi? Yo'q, 2-ku, jinnimisan? Kecha bir o'tib ketdi-yu. Yo'q, bugun 1. Voy. Bir. Bayramingiz bilan. Qanaqa bayram? Bolalar kuni. SMS keldi. Ha? SMS keldi boya deyman. Yo'q. Ha. Ha. Voy. Esimdan chiqib ketibdi. Nima esingdan chiqib ketibdi? Qo'shimga o'sma qo'ydim, bitta kerak edi. Voy, yuvib tasha. 15 minut, 20 minut tursin.